Assalomu alaykum. Bizni kuzatib borayotgan Kavrak ishqibozlar va Telegram va YouTube kanal obunachilarimiz. Mana shu hovliga ekilgan kavragimiz kesilayotganiga 8-kesim. Mana shunday holatda shira beryapti. Hozirgi kunda mana natija juda ham zo'r. Kavrak qanday kesiladi va qanday o'rgating deganlarga mana shu deb nasib bo'lsa mana boshladik. Bitta like, bitta kommentariya, obuna bo'lib qo'yishni unutmangizlar akalar. Mana shu polyaga ekilgan kavrak 3000 kavragimiz bor. Mana shu yerda hozir mana shu kavrakning shirasi olinadi. Shirgirlarimiz bor, o'zini maxsus shira oladigan narsasi. Mana shu narsa bilan shirani olamiz. Shirani olgandan keyin mana bu idishga tashlaymiz, dona qilib olamiz. Olingan shirani holati mana shu pichoq bilan kesib qo'yamiz akalar. Mana shu pichoq bilan kesamiz joyini. Yana nasib bo'lsa 3 kundan keyin xuddi mana shunday holatda, mana shunday donak bo'lib shira ishib turadi. Bu ekilganiga 2 yillik ko'chat ekilgan. Obshi 5 yillik kunda mana shu suvli joyga ekilgan. 2 yillik ko'chat ham qalamchadagi ko'chat bo'lgan, mayda ko'chat bo'lgan. Natija mana shu xuddi mana shunday. Mana shunday drogan idishlarga yig'ib olamiz donaklarni. Yig'ib donak qilib, original qilib taxlaymiz. Mana shu yerda 3000 ta kavrak bor. Hovliga ekilgan kavrak. Qiziqib yurgan akalar bo'lsa, mana kavrak ekaman, suvli joy, suvsiz joy, lalimi, obi degan joylarga mana nasib bo'lsa 2025-yildan boshlab noyabr oyida murojaat qilaverasizlar akalar. Mana ekranda nomerlarimiz bor. Mana ko'chat urug'larini men o'zim borib hovlinga